Hozir Instagramdagi obrazdan chiqib ketib, bunaqa bir burchaga borib o'tirging keladi. Mana shu hayotni o'ylab, dunyoviy g'am tashvishlarni o'ylab, nima uchun yashayapmiz o'zi? Nima uchun yuribmiz bunaqa qilib, hammaga o'zimizni ko'z ko'z qilib deb o'ylanib qolaman. Nima uchun kurashyapmiz hozir? Bir qishlog'imga tortadi, akalar. Qishlog'imda ham bunaqa betonni ustida o'tirardik. Bolalar bilan yig'ilib olib, semichi chaqib, o'tgan ketganlarni xotinlarini yoki erlarini g'iybat qilib, bekorchi deydi, akalar. Hozir biladi, hamma erkaklarni xayolida shu narsa. Qachon nimadirga erishaman, qachon nimanidir kimgadir ko'rsataman erishganimni. Nima deydi haligi, месть deydimi, vendetta, ya'ni qasos olaman dushmanlarimdan. Dushmanlar uchun yashaymiz bunday olib qarasa. Akalar, qo'limni reklama qilyapman, qo'l bilan futbolka ham reklama ichida ketyapti. Aspalni ham reklama qilib qo'yaman. Qaranglar, Amerikani aspalini tekis yaqinda qilishdi mana shu fitnesdagilar aspalni ham. Xullas, shunaqa, akalar, sizlar ham ora chorada mana shunaqa o'yga tushib qolasizlarmi? O'zinglardan o'zinglar, мужик lar, sizlar bilasizlar bu narsani. Hozir qizlar ham aralashishi mumkin. Ha, menda ham bo'ladi deb. Sizlarda bo'lmaydi bu narsa, sizlar bilmaysizlar, qo'yinglar. Hamma yo'q, o'zinglar tiqavermanglar. Akalar, hech narsa yaxshi bo'lmaydi. Bundan buyog'i battar bo'laveradi, akalar. O'zimizni o'zimiz aldamaylik, hammasi yaxshi bo'ladi deb.